Salom alaykum, UzRap yangiliklari. Mana dollar ismli intervyuni boshlab olsak. Podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Kosmos 17 dan savol kelgan. U savolning mazmuni shundan iboratki, nega ijodni to'xtatib qo'ygan, ijodga qaytish niyat bormi? Keyingi savolimiz Jafarbek Olimovdan kelgan. Uzbomni shogirdi bo'lib turib, nega Uzbom bilan biror marta fit qilmayapti, qilmay qo'yishgan? Keyingi savolimiz Dutaris Officialdan kelgan. Show Music labelidan chiqib ketganmi, hali ham shaxdami? Va keyingi savollar, Uzbom G-Set bilan duetlar bo'ladimi kelajakda? Keyingi savolni Ulug'bek To'lqinov degan inson yo'llagan. G-Set bilan aloqangiz qanaqa? Top yangiliklar .uz degan bo'ladigan savol kelgan. Nega dollarsiz ko'rinmay ketdi? Uzbom bilan birga emas. Ijod taraflama Uzbomda hissasi bormi dollarsizga qanaqadir nisbatan? Shu savolga javob berib yuborsangiz iltimos. Shava degan ismli insondan kelgan. Dior Chulonzor bilan hozirgi kungacha aloqa bormi? Dior Chulonzor bilan bo'lgan hodisalarga sizni ham mintxonalarga chaqirishganmi? Shu savolga javob berib yuborsangiz iltimos. Jasur degan insondan savol kelgan. Dior Production bilan aloqa hozirgi kunda bormi, yo'qmi yoki oldin ham bo'lganmi yoki bo'lmaganmi, shu haqida iltimos gapirib bersangiz. Oxirgi savolimiz UzRap yangiliklari kanaliga fikringiz, muxlislarga tilaklaringiz. Hey yo, salom, salom UzRap, salom UzRap muxlislari. Muxlislardan savollar kelgan ekan. Nega ijodni to'xtatib qo'ygan, ijodga qaytish niyat bormi degan savolga. Ijodni to'xtatib qo'yganimga bittagina sabab bor, u ham o'zi vaqt yo'qligi. Xudo xolisa vaqt topiladi. Ijodga ham qaytish niyatim bor. Uzboom bilan fit qilmay qo'ydi. Nega? Shu music labeldan chiqib ketganmi yoki hali ham labeldami? Fit bo'ladimi? Uzboom bilan fit bo'lmayotganiga ham sabab boyaga o'tgandek vaqt, labelga keladigan bo'lsak, labelda hali ham fit ham xudo xolisa bo'ladi. UzRap ijodkorlaridan G-Side, Dior Chilonzor, Dior Pro va boshqa ijod qiladigan insonlar bilan aloqa bormi degan savollar kelgan ekan bir nechta. Hech qaysi UzRapdagi ijodkor bilan aloqam yo'q. Bo'lmagan ham. Dior Chilonzor bilan ham o'sha vaqtda, Dior Pro bilan ham o'sha vaqtda ham yo'q edi, hozir ham yo'q. UzRapga tilaklar. UzRapga faqatgina rivojlanish, bundan ham yaxshi, hattoki boshqa davlatlarga o'rnak bo'ladigan rep qilishimizni tilab qolamiz.